Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sevimli telekanalini sevimli muxlislari. Mana sevimli boshlovchingiz va'dasiga vafo qilib, yana siz bilan diydor ko'rishga jazm qildi. Bilasiz, xabaringiz bor, biz ko'proq hozir jamoalar bilan uchrashyapmiz, ular bilan birga-birga eslashyapmiz. Siz bundan anchadan beri xabardorsiz. Biz shu va'daga vafo qilgan holda shu yo'sinda davom etamiz. Bugun ajoyib bir jamoani taklif qilganmiz. Ataylab o'sha tog'laridek go'zal odamlarni ataylab oxirog'iga asrab qo'ydik. Bu viloyat jamoasi, Jizzax viloyati jamoasi ijodkorlari. Xush kelibsizlar azizlar. Mani o'zi Jizzaxga bo'lgan alohida bir so'zlarim bor, fikrlarim bor. Men doim aytaman, kimki Toshkentda yashaydigan ya Toshkentda ijod qiladigan bo'lsa, o'zi shu Buxoro, Qashqadaryo, Samarqand, Qoraqalpoq, Xorazm shu tarafdan bo'lsa-yu, agar u odamni Jizzaxda bir do'sti bo'lmasa, Jizzaxga bir kecha to'xtab o'tmasa, u odam bekor ijod qilyapti. Hozir shunday bir eslangki, ko'rsatuvimizga monand bo'lsinki, hammamiz tomoshaning birgalikda Jizzaxga kirib boraylik. Shunday damlarini ayting. Jizzaxda ham juda ko'p ijodkorlar, san'atkorlar, yozuvchilar, shoirlar ko'plab yetishib chiqqan. Biz ularni birma-bir esga olayotgan bo'lsak, birinchi eslaydigan odamimiz Sharof Rashidovni eslaymiz. Hamid Olimjonni eslaymiz. Nazir Safarovni, Asl Rashidovni, Oqiljon Husanovni, Shukr Sa'dullani, Nazirjon Barakayevni, Keldi Qodirovni, Sarvar Azimovni, Sa'dulla Hakimni, Urush Majidovni, Orbxon Xatamovni, Ehson Lutfullayev, Mamadali Mahmudov, Sharofat Botirova, Turob Maqsudov, Akram Inomov, Ibrohim Donishov, Rustam G'anov va boshqa juda ko'plab hamkasblarimizni, do'stlarimizni, akalarimizni eslaymiz. Endi shularni eslar ekanman, siz aytganday Jizzaxga kirib borish uchun men Jizzaxni geografik joylashuvi haqidagi bitta hangamani aytib bersam. Mani bir tog'am bo'lardilar, 80 dan oshgan, shu 50 yil shopir bo'lib ishlaganlar. Shu Jizzaxdan bir kun vodiyga xizmat safariga boribdilar. Shu komandirovkaga borib Namanganda ertalab bir Namangan go'zal bog'lardan birida choyxonada nonushta qilgani borsalar, Namanganlik bir otaxon qarab turib, do'ppisdan taniganmi yo boshqa tomondan taniganmi, kechirasiz, siz bu yerda odam emassiz, Namanganlik emassiz, mehmonsiz debdi. Tog'am aytdi, ha mehmonman. Qayerdansiz desa, Jizzaxdanman debdi. Jizzax qayer edi bu? Jizzax bu haligi Sharof Rashidov yurti emasmi? Ha, xuddi shunday debdi. Sharof Rashidov yurti bo'lgani bilan biz faxrlanamiz deb. Juda yaxshi, ma'qul. Endi siz menga aytingchi, haligi mezbon so'rayapti, namanganlik. Biz Namangandan Samarqandga borish uchun Jizzaxdan o'tiladimi? Ha, Jizzaxdan o'tiladi. Farg'onadan boramiz, ham Jizzaxdan o'tadimi? Shu o'sha yo'l bu vodiyda, vodiydan hammasidan Andijondan borsam Jizzaxdan o'tadimi? Jizzaxdan. Toshkentdan Samarqandga boramiz, ham Jizzaxdan o'tadimi? Toshkentdan borsam Jizzax, Sirdaryodan boraman, ham Jizzaxdan o'tadimi? Sirdaryodan ham Jizzaxdan o'tadi. Mabodo Qoraqalpoq, Xorazmga bormoqchi bo'lsa ham Jizzaxdan o'tadimi desa. Xorazmga boraman desa ham Jizzaxga o'tadi. Qoraqalpoqqa boraman desa ham avtomobil yo'lda ham Jizzaxdan o'tadi. Temir yo'ldan o'tsa ham faqat Jizzaxdan sessdan o'tadi, boshqa yo'l yo'q. Endi samolyotdan bo'lsa ham shu yo'l Jizzax shu desa. Ammo haligi odam sodda odam ekanda, ammo Sharof Rashidov ham amali bor paytida yo'lda o'zini yurtidan qurdirgan ekanda. Sizlar kulyapsizlar. Bu hazil gapni tog'am qabul qilmabdilar. Ya kechirasiz debdilar. Kechirasiz. Bu tarixda ilgaridan bo'lgan 500 yil oldindan mana shu Jizzaxni yo'li bo'lgan. Mana dalil keltiraman sizga. Bobur o'zini Boburnoma kitobida yozgan. Men Andijondan Samarqandga borayotganda shu Dizak degan joydan o'tganman. Shu Dizak degan joyda bog'lari juda serfayz, yaxshi joy deb aytgansa, ha, haligi sodda odam. Ha, endi Boburdan o'zingizga moslashtirib oldinglarmi? Tushunmaydigan odam ekan-da. Chiroyli.
tarifladingiz, o'sha yumori bilan tarifladingiz, to'ppa-to'g'ri shunday. O'zi bir odamlar bir yurtini geografik joylashishidan faxrlanadi. Yaqinda shu Jizzaxda, ya'ni bizning Baxmal rayonida, O'smat rayonida ikkita büyük shaxs kashf etildi. Bu mana shu o'sha oliy rahbariyatning farmoni bilan Buxoriy vaqfi tashkil etilgandan so'ng hamma bilgan O'smat ota degan odam bor. U kishi İslam alamida alamul a'lo, alam ustun unvonini olgan o'sha Maturidiy, Termiziylar kabi bir buyuk shaxsiyat bo'lgan ekan, biz bilmaganmiz shu paytgacha, millatdan yashirilgan. Mana shu odam kashf etildi va bu juda büyük bir shaxs bo'lgan. Bizning mana shunday ulug' insonlarimizni eslash va ularni yana tarixga qaytarish, millatimizga anglatish, ayniqsa yoshlarga anglatish men o'ylaymanki, bugungi kundagi eng katta bir ulug' vazifadir. Rahmat sizga. Men men o'zim ham shu har gal o'tsam Usmatdan o'taman. O'sha yerdan Usmat deb yozib qo'yadi. Usmat deb hayron bo'ldim. Nimaga unaqa Ismat emas, na boshqa emas, Usmat qarang, rahmat sizga. Shunchalik mana bizga ko'p millionlik auditoriyaga shu vaqtda bildirdingiz. Mana eslab ko'rsatuvini bir g'ururlardan bittasi. Sayyoraxon, endi bir sizdan bir yoriling, siz mana bu shoir xalqi quruq kelmaydi bilaman. Bir sandiq kitob ko'tarib keladi. Siz bilan doim ko'rishganimizda zavqlanamiz, birga shu davlatning tadbirlarida ko'p birga bo'ldik. El yurti xizmatida bo'ldik, ularning ruhlarini ko'tardik, ko'ngillarini ko'tardik. Mana shu ko'rsatuvni intiqlik bilan, boshqacha bir sog'inch bilan kutadi xalqimiz. Balkim bu ko'rsatuv ijodkorlarga uncha bilinmas, lekin eslab ko'rsatuviga deganlarida Akmaljon xayolimdan bir fikr o'tdi. Bizni jizaxlik ijodkorlarni, jizaxlik san'atkorlarni, jizaxlik elni, yurtni xizmatiga baholi qudrat xizmat qilgan insonlarni eslash, yodlash boshqacha faxr beradi. Jizzaxda kimlar yashar? Fidoi jonlar yashar. O'z so'zida vafosi bor toza insonlar yashar. O'z yurtiga madad bo'lgan, o'z yurtiga quvonch bo'lgan Jizzax desa jonini beradiganlar yashar. Men Hamid Olimjonga o'zim o'xshataman. O'xshashlik jihatimiz bor. Sababi Hamid Olimjon Toshkentlik Zulfiya degan qizni sevgan. Men ham o'qib yurgan paytimda Toshkentlik Zulfiya degan qizni sevganman. Lekin Hamid Olimjondan bitta farqimiz bor. Hamid Olimjon yechgan, men yechmadim. Va mana shuni 2007-yilda endi 1-2 kurs paytimda she'r qilib yozganman. O'zi kam yozaman she'r, shu uncha kam yozaman. 1 yilda 1 marta yozaman, lekin kamida ishdan bo'shataman. Kimga yaxshiman u, kimga yomonman? O'zim bir armonman, o'zim bir dardman. Toshkentlik Zulfiyaga uylangan uchun Hamid Olimjondan bitta osh qarzman. Hamid bobo, men ham siz kabi oshiq, ko'nglim ko'nglingizga o'xshab ketadi. Sevganim Toshkentlik Zulfiya degan qiz sizning zulfingizga o'xshab ketadi. Nahotki hijronga bo'lsam muftala, nahotki visol ne bila olmasam, shu topda yurakni qiynar bir savol nahot sizga boja bo'la olmasam. Mana kamtarlikning namunasi. Siz Toshkentda uylana olmabsiz, lekin Jizzax Toshkentga qiz bergan. Palaxmon toshi bo'lib Toshkentga turmushga chiqqanman. 50 yildirki ana shu Jizzaxni havosidan nafas olib, Jizzaxda yashab, hammalar bilan opa singil, aka uka bo'lib qadrdon bo'lib kelyapmiz. Meni ko'rdingizmi, Jizzaxdan Toshkentga kelin bo'lish bu poytaxtga intilish. Bu yoqqa borish fidoilik. Toshkentda taqdir taqozosi bilan turmush qurdik, Jizzaxga ketdik. Hamma hayron, shundoq Toshkentda ishlab turgan odam birdan Jizzaxga ketasiz, u cho'l bo'lib yotibdi-ku dedi. Bo'pti, biz 2 yil borib ishlab ketamiz Sharopatani shahar ekan. Biz ishlashimiz kerak endi, yoshlik g'ururimiz qali bo'lib ketdi. Borib jo'shib keldik.
keldik o bir pet nima bo'ldi. Biz endi ishladik, boshqa qildik. Teatrda mana men o'zim konservatoriyani tugatishimga qaramasdan o'sha yerda bosh rollarda men kak aktrisa sifatida faoliyat ko'rsatdim, ham qo'shiqchi, ham aktrisa sifatida. Keyinchalik borib, o'sha baletmestram bo'lib ketdim. O'zbek raqs ochildi. U yerda men mana 200 dan ortiq mana hozirgi paytda 200 dan ortiq mana shogirdlarim bor. Ben gapirmoqchi edim da. Ha, bayli oraligini menga keldingiz deganingizdan odam g'alati bo'lib qoldi. Men Ustav viloyatiga qarayman-da. Ilgari Samarqand viloyatiga qarardik, chunki G'allorol o'rtalikda chegarada. Keyin Sirdaryo viloyati bo'ldi, undan keyin Jizzax viloyati bo'ldi. O'shaning uchun Ustav viloyati chaqirsa men kela olaman o'shaga. 68-yinchi yil bizani teatrdan jo'natishganda Samarqandga, Jizzaxga, Qo'qonga mashna qilib bo'lib jo'natishgan. U paytlarda 2 yil 3 yil ishlab kelmasa nima berishmasdi. Endi qarayman faladigarsimdan 74-yinchi yilda Toshkentga chaqirib olishdi, o'sha yerda qolib ketdik. Endi haligi xotin Toshkentdan, biz Jizzaxdan, bolalar hozir Sirdaryodan bo'lib qolyapti. O'rtalikda bo'ladi. O'shaning uchun haligi egovla degan miniatyuramiz bor. Shunda 5 kishi o'ynaymiz. Endi egovlarning mazmuni shunaqaki, bir qishloqdan kelgan yigit shaharga borib uylanib qoladi, o'zi zavodda ishlaydi. Yuragini mazasi bo'lmaydi. Xotini haligi egovlik qilaveradi, bor yo'q pulini olib qo'yadi, bir nima kayfiyat yaxshi kayfiyatda kelgan paytda oylik olib, premiya olib kelgan paytda bor pulni ishlab oladi. Undan keyin qo'shnisi Sali Shirakayev yuradigan qo'shnisi ushiladi. Meskom rais kelib ushiladi, tog'asi keladi ushiladi. Oxirida o'g'li kelib turib maktabga pul so'raydi, unga yig'yapmiz, bunga yig'amiz deb yuragi tamom bo'lib oxiri skoriy ovoz bilan tugaydi. Shunda haligi Absamat qo'shnim o'ynaydi. Bir joyda o'ynayapmiz klubda, tomoshabin rosa yig'ilgan. Haligi keladi, xo'p qo'zi, bir so'm ber deb, o'sha paytda eski pul payt, bir so'm yuragim mazasi yo'q, qo'shnim boring uyingizga, boring, qancha mandan pul olgansiz, boring deb jo'natib yuboraman deb bermayman-da. Shu paytda zalda bittasi o'tirib olib turib, yuragi ezilib ketdi shekillida, hali bu pul so'rayotganiga bir so'm ber deb sekin chiqdi sahnaga, chiqib turib yonidan mundoq kovlab bekitib qo'ygan, qayerdandir bir so'm olib, baru bermaydim, mana uni ola qoldi. Rahmi kelib ketdi. Tomoshabin chapay chalvor, u ham endi hali aprovodat qilish kerak. Bu bir so'ming kam, nima qilasiz, o'zimda ham bir so'm qoldi, mani ham boshim og'rib turibdi deb pastga tushdi. Ustozlarimizdan biri Abduhoshim Ismoilov keldilar, ko'rsatuvimizga hakam sifatida. Jonli ijroda ko'p yoshlarimizni kashf qilamiz va ular orasida Vodiydan bir Farg'onadan ishtirokchimiz eng gullagan yoshlik chog'imda degan qo'shiq aytdilar. Abduhoshim Ismoilov ko'rsatuv so'ngida juda ham past ball qo'ydilar. Keyin men aytdim, Abduhoshim aka, shu yaxshi qo'shiq bo'ladi-ku desam, yo'q, yaxshi ijro bo'lgani yo'q, yaxshi asar ham tanlamagan, boshqa asar tanlash kerak edi bu imkoniyatiga desalar, yo'q, yaxshi asar tanlangansiz, yo'q, yaxshi tanlangansiz, sen buncha aralashasan dedilar. Buncha aralashsan, Hamid Olimjonning nima aloqasi bor bu tanlovga, sani nima aloqang bor dedilar, yo'q, Hamid Olimjonning men farzandi bo'laman dedim. Rahmatli Sa'dulla hakimda 60 yoshli yubileylarini nishonlayapmiz. O'sha avval Jizzax markazida chiroyli tantana qildik, keyin bular tug'ilib o'sgan joy Garasha degan juda chiroyli joyimiz bor. Kichkina bir dovon orqali o'tiladi. Dovon Jizzax shahridan juda bir chiroyli dovon. O'sha payt eslaysizmi qanaqa qor, shunaqa qor yoqqan, shunaqa dovon chiroyli edi. Mashinalarda chiqib boryapmiz, mashina chiqa olmay to'xtab qolgan. Hammangda o'zini ishi bo'ladi-ku. O'sha yerda Polajon degan tuman hokim borlar, u peshonasidan ter chiqib, bitta mashinada orqa nima qilib anav g'ildirayligi anaqa zanjir olib keltirib bir nima hamma o'zi bilan Abdulla Orif o'zlari bosh qoshidilar. Rahmatli Abdulla aka hamma bilandi haligi qorga sal balarroqqa chiqib Sa'dulla dedilar, qo'yaver u zanjir bilan shug'ullanaversin, mana bu qorni qara, mana tog'ni qara, man shu yerdanman, man ko'rganman. Abdulla aka aytsa, ko'rgan bo'lsang nima qilib yuribsan Toshkentda shunday chiroyli joyda tashlab deylar. Shunaqa bo'ladi. Menga ham bir bizani Yakaboqqa qishlog'imizga borib, Yodgor Sa'diyev bilan mehmon bo'lib, uyimiz o'rtasidan katta ariq o'tadi. Bu yoq 10 metr daryo. Qara, Farhod
Toshkentda nima qilasan, joylarni qara dedi. Iya, ijod qilaman dedim. Nima qilaman? Sadirlar haqida. Sizni Jizzaxlik deb o'ylaganmiz. Chunki siz birinchi rolingiz bor edi-yu, birinchi tilla bolami deysiz, siz mana qara. Jizzaxligidan adashmasam o'sha rolda shu. O'zi asli Jizzaxdan o'qishgan. Ham Jizzaxdaman. Sadirlar hakim haqida juda chiroyli gapirildi. U inson boshqacha inson edi. Bu dunyoda odam emas edi. O'sha paytlarda kutib oldik, bordilar mehmonga. Yozilgan mashinalardan tushirib tushdilar, ko'rishdik. Sadirlar aka, bu nimaga bu nechidir, necha nomerida VV da? Nimaga bunday aytsam? Endi Sayyoraxon o'zingiz o'ylab ko'ravering. O'ritcha bo'lsa vasha velichstvo, o'zbekcha bo'lsa vadavang. Nima gapingiz bu? Keling, Sadir hakimni hozir aka uzr esladik. Shu bitta qo'shig'ingiz bor edi sizni. Rahmat. Bahormi, nima edi? Bahor. Shuni bir xirga. Shu bahor qo'shig'ini Sadirlar 80-chi yillarda yozgan. Hozirgacha so'rashadi hamma joyda. Haqiqatan bahor manzarasi. Sizdan so'rayapti shuni. Insonning qalbidagi bahor haqida ham-da. Bo'lmasa shuni ijro etib beraman. Ha, bir xirga. Qo'y oq chekib o'rtanma buncha. Tabassum qil ko'zlaring xumor bitta emas bu tog'da g'uncha boshqasini ochilmoq bor sabraylagin tag'in kelguncha yana kelar sen kutgan bahor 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 sen kutgan bahor solun bir sahar hey huzuringa yeladi tulpor orzulari orzingday tozana qarshingda bosh egar shaxs var qo'llaringa qo'lini qo'yib yana kelar sen kutgan bahor qo'llaringa qo'lini qo'yib yana kelar sen kutgan bahor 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 sen kutgan bahor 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 sen kutgan bahor rahmat Toshkentdan mehnat faxriylari Jizzaxga mehmonga borishdi. Aha. Endi jizzaxliklar juda haligi mehmondo'z xalq bo'ladi. Juda hurmat bilan ularni kutib olishibdi. Bunyodkorlik obyektlarini olib borib ko'rsatishibdi. Mehmonlar xursand bo'lishibdi. Va Jizzaxda shu chekka bir tumanida bir xush manzara joyda ularga bir choy tayyorlangan ekan, u yerga borib o'tirishibdi. Shu o'tirib choy poyini quyish boshlanganda mezbonlar aytishibdiki, mehmonlar sizlar bugun mazza qilib dam olinglar. Yaxshi o'tiringlar. Naboda biror bir ehtiyoj bo'lsa, ko'nglingiz nimani tutsatsa, bir varaq qog'ozchaga yozib berasiz, biz hozir o'sha soatda hal qilamiz debdi. Shu o'tirish davom etibdi, hali bir varaq qog'ozchaga mehmonlar bitta narsani yozibdi. San'atkorlar xizmat qilib turibdi. Shunda 10 minut bo'pti, 15 minut bo'pti, yarim soat bo'pti, hali buyurtmadan daray yo'q. Keyin 40 minut bo'lgandan keyin buyurtma bergan odam sekin chaqirib tashkilotchini, "Abi biz aytgan narsa bo'lmadimi?" desa, "Hali odam siz aytgan narsani viloyat markaziga odam yubordik. O'sha topib olib keladi. Topib olib kela olmasa Toshkentdan zakaz qilib olib kelamiz" debdi. "E, biz buyurtma qilgan narsa unaqa Toshkentdan olib kelayotgan narsa emas, shu yerda o'zini mana san'atkorlar ijro etsa bo'lardi" debdi. "Nima edi?" Hali zapiskani qaytarib olib qarasa, mehmonlar Toshkent irog'i deb yozilgan ekan. Mezbonlar uni Toshkent arog'i deb tushungan ekan. O'sha katta tadbirda bahorni qizlarini olib borgan. Shunaqa chiroyli 20 ta qiz shunaqa chiroyli o'ynadi. O'ynasa yonimda o'tirgan Marat Zokirov O'zbekiston qahramoni ajoyib ustozimiz rahmatli yonimda o'tirdilar. Bir payt turib ketib qoldilar. Keyin qator qizlar o'ynayotdi-da, ustoz o'tiring, o'tiring. Men bir borib pul qistirib kelay. Shuncha odam, shuncha ham chiroyli keldik. Eski odam-da. Marat Zokirovlar qanaqa sodda xalq. Do'stlar, Samarqandga o'tadimi, boshqa joyga o'tadimi? Endi telefon qilishadi-da, o'rtoq biz yo'ldamiz, kirib o'tamiz endi albatta.
Jizzaxga kelishlar. Bo'ldi, endi odat tusiga aylanib qolgan, demak boshqa ishlar atmay qilinadi. Kutib olishga. Bir kun ikkita kursdoshim telefon qilishdi. Bittasi endi g'irt Toshkentlik. Bittasi Andijonlik, u ham Toshkentda yashaydi. Shu sohib palon paytiga kirib olamiz Jizzaxga, bitta-bitta somsa yeb ketamiz. Bo'pti dedim. Kutib oldim, keyin somsaxona oldiga bordim. Kelsam qarasam yuzi o'zgardi-da. Ha, desam dedi, yur boshqa joyga boramiz. Bu somsaxona somsasi o'zgargan dedi. Dedim. Keyin yur mana shu yerga boramiz. U yerga boramiz, keyin uni xamir qalinda dedi. Dedim, to'xtadim, bo'lmasa dedim, yur mashinaga o'tiring, naqa boramiz? Yo'lda ketsiz, qayerga boramiz dedi. Uni joyi yaxshi emas dedi. O'tiradigan joyi yaxshi emas dedi. Endi nomlarini aytmayapman, ta somsachilar ko'rmasa. Men bularni ochmasam. Ha, yo'q, keyin eshitib turing. Ki joy yaxshi emas. Keyin yana bunisini piyozi ko'p bo'ladi. Keyin oxiri bir 10 minut 15 minut bahs ketdi. Stop dedim. Jizzaxli sallami dedim. Men bilamanmi sizlar bilasizmi Jizzax somsasini? Keyin oxiri to'g'ri kelgan o'sha somsaxonaga olib kirdik. Xuddi ular mendan ko'ra yaxshiroq biladi. Sizga o'rgatyapti. Jizzax somsasini. Biz yonimizda bir ustoz san'atkorimiz bor. Sohib aka Odilov degan yon qo'shnimiz. Shu kishi bir 20 yil oldin to'ylarda yurganimizda kuniga to'y bo'lib, kechasilar to'ydan chiqib iloshiga ketilardi. Bizda ilosh vaqtli beriladi, bilasiz. Shu to'y ko'pligidan ovozlari ishlamay qolgan holatda menga keldilar-da. Akmal, ertalab oshim borida ovozni ko'ryapsan. Ayta olmayman. Murshat qilibergan ertalab mana unga oshga borgin. Dedilar. Rahmim keldi, ko'yni bo'sh odamman. Bo'ldi, boraman dedim-da. Ertalab o'rnilariga men oshga borib xizmat qilib keldim-da. Keyin qaytib kelsam, keyin keldilar meni oldimga. Qanday bo'ldi osh? Yaxshi o'tdimi? U kishi ovozlari qiynalmagan, xasta bo'lmagan u, dam olgisi kelgan ekanda meni xizmatga jo'natib olgan ekan. Tomsho bo'lgandir-da. Kirish imtihoni bo'lyapti. Hozir endi ixtisoslashgan maktab bo'lgan. Ajoyib ustozlarimiz bor. Bugun kelolmadilar. Endi yoshlari ancha katta, Mahkam aka Murtazo qilib shu yerda o'tirgan hamma hofizlarni ustozlar imtihon olishyapti. Bir bola kirdi, boya G'allo'roldan ko'p gapirgan shunga G'allo'rol deb aytib. G'allo'roldan bir bola keldi. Imtihonga kirdi, tekshirib olish kerak ovozlarni. Domillamiz chapa qarab turdi. Mana piyonani shunda urib tonni topish kerak, notasini topish kerak. Piyona bitta urib qaysi notasi o'ylanibdi, ding deydi. Bizni ko'rsatuvda tanish bilishgan bo'ladi har zamon. Bizni hamkasb ukalarimiz bor, mana kamtargina bo'lib o'tiribdi. Farhod aka, men ham Jizzax viloyati G'allo'rol tumani Marjonbuloq shahridanman, Konchilar shahri. Mana 23 yildan beri O'zbekiston davlat drama teatrida aktyor bo'lib ishlab kelyapman. Men sheva haqida gapirmoqchiman. Har bir viloyatda o'zini shevasi bo'ladi. Bir yoril bo'ladi. Qani. Qolaversa tumanlarda ham shevasi bo'ladi. Teatrimizda Ming bir kecha degan spektakl bor. Valjon Marib sahnalashtirgan. Ana o'sha spektaklda Naynov Kalta degan bir savdogarlarni o'ynaymiz. Xosib degan o'sha bosh qahramonni cho'lda olib ketamizdi. Chanqab qolgandan keyin sahroda yuribmiz, bir quduq chiqadi, quduqqa itarib yuboramiz, suv bor ekanmi deb. Yo'q. Ana qanaqadir toshlar bor desa, toshlarni yaxshilab qarachi, balki buloqni ko'zi berkilib qolgandir deb gapirishimiz kerak. Endi bir 3-4 kun oldin Jizzaxdan uydagilar kelishuvdi. Jizzaxdan kelishi bilan biz uyda avtomatik shevada gapirib ketamiz, o'zimizni Jizzax shevasida. Naqa? O'sha bilan keldim, nega birinchi spektaklda nimadir bo'ldi? Suv bor ekanmi, xosib desam, yo'q, qanaqadir toshlar borsa. Yaxshilab qarachi, balki buloqni ko'zi pitalib qolgandir desa. Yonimdagi sherigim, Polat aka nima dedingiz deydi. Qo'yur, hech kim bilmadi-ku deyman. Endi bu sheva haqida gapirsa, to'rtta farzandim bo'lsa, farzandlarim ham endi uyda shevada gaplashamiz. Farhod aka, ko'chaga chiqqandan keyin xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Ular Toshkentcha shevasiga, teatrga borsa, adabiy shevada ketadi. Katta qizim oldin Xadrada turganimizda, ijodkorlar yoshlar yotoqxonasida
har xil viloyatdan bo'ladi ekan qo'shinlar. Bir qarasangiz qizim uyga kelib, kelopdi, ketopdi bir buxoroliklar bo'lardi. Keyin bog'chaga chiqqandan keyin Toshkent shevasiga o'tdi. Bir kuni olib kelyapti, u payt hali 5 yosh edi. Onasi ayolim qiziga qarab, "Jur tez-tez jursang-chi" desa, "Jurvonman oyijon, jurvonman." Bechara bolalar qanchalik qiyin. Sizlar bir joyda yashamasdan u yerda yursalaring, bolalarga qiyin. Farg'adagi yaqinda yana bir mehmonlar kelishdi. Ofitser bolalarga o'xshaydi, ha? Mehmonlar kelishdi, singlimni bolalari. O'g'lim bilan tashqariga chiqishdi-da, o'g'lim ana mushuk desa, "Jinnimisan, qishloqi mushuk emas, pishak" dedi. Shu sheva masalasida bir nima deydi haligi bir odamni bir esiga kelib ketdi hozir. Bu yerda o'tirganlarning ko'pchiligini masalan Jizzax shahridan tashqaridagilarning uyida bo'lgan gap bu. Onalarimiz hammasi oyna deydi. Bizda haligi oyna degan so'z bu bizni aylanaydi haligi nimasida erkalatish. Ha, bu yangilik menga. Rahmatli onamiz endi onamning ham hali firminli so'zi oyna edi. Kim kelsa oyna keng, oyna keng deb turardi. Shu Toshkentga yashab boshlaganimizdan keyin bir o'g'lim, katta o'g'lim 6 yoshda 12-chi qavatda ikki xonali uyda yashaymiz. Endi siqilib ketgan, hali qishloqdan kelgan onamiz endi shu non kerak bo'lsa shu yugur debdi, bolam non olib kelay debdi. Yo'lda hali o'g'lim onasini, annasini qo'ldan ushlab olib, "Anna" debdi. "Hozir borasiz magazinda shu bitta non berdingiz bo'ldi, boshqa gap aytib qo'ymang" debdi. "Shu iltimos Anna" debdi, "boshqa gap aytib qo'ymang, bu hali bo'lmaydi endi, kulmasin ustimizdan" deganda endi. Shu o'rganib borgan endi, men kechqurun borsam onam xijolat bo'lib o'tiribdi, o'g'lim xomrayib o'tiribdi, hali 6 yosh bola, "Azizim, chatag'ish bo'ldi" dedi onam aytdi. "Ha, magazinga bordik" dedi, "nonga" dedi. Bu o'g'limni ismini aytyapti-da. "Aynan" dedi, "ushlab o'tiribdi qo'lim" dedi. "Anna, ayting" dedi, "ha, bitta non bering" debdi. "Ha, non bersa keyin hali bizda angish" dedi, "angish vana bor-ku, hali qo'lda nima qilib angish va oyna, bu angishingiz nech bo'ldi" debdi-da. "Oyna" debdi, "bu angishingiz nech bo'ldi" debdi. Tartalmiz, "Anna, hozir bazar qildingiz-ku" Hozir endi uyda ular hammasi shu o'zimizni baxmalcha, o'smatcha gapda gapiramiz. O'shalik bolalarga onaxon oyna beraymi, angish beraymi? Mana Vahobiddin Ziyoni taniysiz, navoiylik xatirchilik san'atkor. "Ertaga bugunni topib bo'larmi" degan qo'shig'i bor, mashhur Farid Afruzi she'ri bilan. Endi Jizzaxda bir joyda to'ydamiz, endi "Ertaga bugunni topib bo'larmi" mashhur. Haligacha ham Jizzaxda endi o'sha qo'shiq uchun olib borishgan. Qaytarib-qaytarib aytirishyapti-da. Men boshlovchilik qilyapman. Qaytarib-qaytarib aytyapti. Bir paytda o'zimizni Jizzaxga shahar mahallasidan bittasi keldi-da. "Bigzot" dedi. "Harsam, Vahobaga ayt, ertaga bugun topib bo'lamiz degan qo'shiqni aytib bersinlar" dedi. Operachilar desa, hammasini Qoraqalpoq deb o'ylaydi. Ramiz, bunda sizni mana ko'pchilik hozir ko'rib, Jizzaxdan ekan, deyapti. To'g'risini aytsam, Farg'ona aka, men o'zim ham hayronman, sababiga nafaqat meni Jizzaxdan deb o'ylamagan, meni o'zbek deb o'ylamaganda. Astagfirullah. Sababi o'ylaganki, familiyasi ham Usmonov, qanaqadir ismi Ramiz bo'lsa, bu yoki Ozarbayjon yoki bu turkmi deb o'ylaganda. Hatto o'shanda Samarqandda Sharq taronlaridamiz 2005-yil birinchi marta o'sha katta sahnaga chiqqanimda, endi soqol baribir ozgina bordi, endi soqol olib kelganmiz, hozir bilinmaydi, lekin soqol bilinib turadi. Baribir bugun olsak ham kechgacha baribir ozgina qorayib turadi-da, agar grim qilsak ham sal ozgina bilinadi. Shunaqangi bo'lib qildimki, sahnaga kechqurun repetitsiyaga chiqdim. Kattaligi rahbarlarimiz borish kerak edi, repetitsiya jarayonlarini bilasiz, konsertdan oldin qabul qilib, lekin o'zbek kiyimlarida, choponda, do'ppida chiqqanmanda, o'sha Maysaraning operasidan katta sahnada o'sha orkestr bilan, Farid Sodiqov orkestri bilan kel so'zlar shaylik bir nafas deb aytganman, soqollarim bo'lganda. Keyin ko'rganda o'sha katta-katta rahbarlar turib, "Bu Ozarbayjon bola ham o'zbekchani zo'rlaydi ekanda" deganda. Shunaqa degan. Keyin aytganki, yonimizdagi, "Yo'q, bu ozarbayjonlik emas, bu o'zimiz o'zbek ekan, biz ham shunaqa bir o'zbek muzika deb o'ylab yurganmiz, bu Jizzaxdan zomindan ekan" desa, "Yo'q, zomindan ham shunaqa aytadigan chiqarmagan" deganda. Bugun Jizzaxni eslayapmiz, bugun keling bir Hamid Olimjondan bir narsa. Albatta, endi bilasizmi, endi bu buni hech kimga bir sir emas, buni hamma bilsa kerak, nafaqat san'atkorlar, buni hamma yoshlardan so'rasangiz ham o'sha eng gullagan yoshlik chog'imda hamma qirg'oy qilib yuradi. O'shani mana shu akalarimizdan birgalikda hammamiz, men o'ylaymanki, birgalashib aytsak juda ham bir a'lo darajada bo'lar deb o'ylayman. Kayfiyat bo'ladi deb o'ylayman, qo'shilishib boshladik bo'lsam.
En gülleyen yaşlık çağında sen açıldı köngül bağımda. Şunda gözüm gördü baharını, şunda kalbim tanıdı yarını. Şunda biri dilimde adi, şunda biri dilimde adi. En gülleyen yaşlı çağımda sen açıldın köngül bağımda. Hakikî cizahliler, Hamid Alimcan'ını unutmayan cizahliler, Şaraf Raşidif'ini unutmayan cizahliler, Enen Esler'den. Merhamet, herkes siz bunu madde mahşediyiz. Ben o şey en güldüken yaşlılık çağıdan siz yakış ettiniz hammadan göre. Yok he. Bilmeyen kaldım. Uzbekistan'da hizmet kursatken sanat arbabı Bahriz'le Lütfullayev hem o şey cizahdan. Bizi şairlerimizin hazır hükündeki Aksakalı Ergeç Muhammed hem o şey Cizzak'tan. Bunday alimlerimiz, başkalarımız güde köp. Men o şey Bahrullah'a hakikaten bir eslagim geldi. Şimdi Taşken'e kaçışımız gerek, biraz. Şafiyor, Sadullah Hakim. Yolda kaytayetken vaktaydı ki, ekeler dedi, bir yerde bir karındaşımız üyegende şunu tebrikle böteylik dedi. Şimdi şoförün gapını hali hiç kim kaytaragan emas. Yok. Doğru mu? Mümkün emas. O şerge kelyapmiz ozi dedi. Ve o şerge bardık. Şimdi tasavvur kılın şimdi. U yerdagi adamlar hammasi garashalik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Bahrulla Tulqulayev, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Baxtiyor Xolxo'jayev ve O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi shoir Sadulla Hakim birdan kirib borgan vaqtda endi u shoshib qoldi. Endi dasturxonni shunday qo'ymaydi-ku, oddiy odamlar emas, tayyorgarlik boshlandi. Endi Sadulla aka vaziyatdan chiqish uchun boshlab she'r o'qidi. Menga murojaat qildi, men ham she'r o'qidim. Sadulla aka she'rni davom ettirdi, menga qaradi, men she'r o'qidim. Dasturxon kelgancha to'ldiribsizlar. O'sha vaqtni o'tkazish uchun. Endi dasturxon yozildi. Bahrulla aka, sizlar bu bizlarga aytmasdan rosa shug'ullanib bizga tomosha ko'rsatdilaringda. Farhod aka, mana bu yerda endi san'atkorlar o'tiribdi, yozuvchilar o'tiribdi, buyuk odamlar o'tiribdi. Bu yerda eng oddiysi menman. Chunki men tish doktorman. Tish doktorman. Oddiy emassiz siz. Bir tish doktor maqtagan ekan. Tish doktor xotini bilan boribdi-da, bir teatrga borib, xotiniga maqtanibdi. Hamma artistlar chiqib, boshlayib, doktorga qarab mundoq qo'yishar ekan. Mundoq qo'yar ekan. Nima ketsa, buni hammasini tishini qo'yganman degan. Şu Bahmal'da işler yürüyemiz. Bahmal'da tiş doktoru bu işler yürüyemiz. Şunda Nuralak'a bilen Töres Oyman varıp kaldı o şey. Bizler hizmet kıldık. Şöyle oturup onu kısa. Töres Oyman gavrıp kaldı yani şöyle. Bir katıbam vardı dedi. O şey katıbam da dedi. Keti atıdı. Bahar ketme atı bahar eken. Bahar ketme. Deb gapiribdi. Shundan dedi, hali bahor ketma degan she'r foyda bo'pti. Ketma bahor. Ketma bahor, ha, ketma bahor degan she'r foyda bo'pti. Shunda hayron bo'lganmanda, shunday buyuk odamlar ham shu oddiy narsadan shu shoirga azob bermadi dedi shoirimiz.
ilham verseniz, sen Türkiye verseniz yaratıştırın. Bari bitti, yaralgan başka bari bir. Bu benim anamdır. Bu benim anam. Benim enam. Hazır. Yerden çıkadı bir Surxondaryodan enam, de bir yerden çıkadım. Farhat aka, hazır opajonim Ranup pamlani eshitib, bizni mahallada ham nemis tili o'qituvchimiz Toshkentdan bizni mahallaga Bagarniga, Lalmikor qo'rg'oniga kelin bo'lib tushganlar-da, turmush o'rtoqlari jumadan edi. Rosa havas qilardim-da ularni hayotiga, gapirishlariga, o'shalarni qizlari. Ko'rdingmi, havas qilardim-da, ko'rdingmi? Hozir endi qolganini aytib beraman. Shu tilda, shevada, oilada, shu o'rtada qiynalaman. Tarjimonman-da. Telefonda gaplashsang qarindoshlaring bilan bo'ldi, u tarjima qila olmay qolaman deydi. Telefonda avtomatik Jizzaxcha ketadi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'tiribsizmi? Borib keldilaringmi? Turibdimi? O'tiribdimi? Keyin onajonim hech ham shevalarni yo'qotmaganlar, qaytdilaring deb qo'yadi. Shunaqa gap bor bizda. Qaytdilaring, nima qildilaring degan u. Nima dedilar hozir? Qaytdilaring dedilar tarjima. Xullas, ularni qizlar o'qishga olib kelganda 15 yoshga endi to'lgan edim. To'lmagan edim, o'pketga kelib 15 yoshga to'ldim. Bu taqdir peshona ekanda. Onam aytardilar-da. Toshkentda o'qiydi, lekin o'qish bitirishi bilan olib kelib qo'yaman. Men onam bu yoqqa olib keldim. Lekin hali ham shu Jizzaxlik soddagina onam borlar, kashtachi, gilamchi. Xullas, qo'shiqdi ham dunyoga kelishi, shu yaralishi onamni sayyorapangiz qo'ymaydi. Bu yerda rejissyor chiqishi hozir nima qilyapti? O'zi vaqt keladi. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dar cheksam o'ltirib yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam, qushdinsa tinmagan bedorim, bu shoq jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Mana sayyora opa, ko'rdingmi? Yana bitta narsa, men ham Ramiz akani bugun o'zimga kashf qildim, men ham bilmasdim Jizzaxni. Ana aytdim-ku. Yo, sizlar bilasan Ramiz, bilasan bilinglar, men hazillashmayapman. Men nechta ko'rsatuv bo'lgan bo'lsa, ko'pchilik avvali bizdan buyoqdan so'raydi, shu odam ham shu olgan-da deydi. Eng qizig'i buyoqdagilar o'zi kelib kechirasiz deydi, men tugagandan keyin. Men sizni bilmadim deydi shu yerdanligingizni, siz ham shu odammisiz, bir-birini quchoqlab qoladi. Mana biz demak maqsadga yetishyapmiz, biz savoblarimiz ham bor bir-birini tanishtirib. Shu forishliklar to'g'risida gap ketdi endi, Baxtiyor aka, xafa bo'lmang-ku. Sal shu forishlar bichi boshqa bizni haligi prostoyroq rayonlarga nisbatan haligi tutadi o'zini. Girtakkina. To'g'rimi? To'g'risini aytish kerak-da endi, Baxtiyor aka, hozir endi haligi baxmalliklar. Forish bodiroqmi? Bu baxmalda bir qor yog'sa Chuchut emas, vabshe deng. Baxmalda bir qor yog'sa, bizlar endi Baxmaldan Jizzaxda ishlaganman, Jizzaxga kelguncha juda qor o'lmayotgan, bunaqa ekan desam, g'allaroqlar aytadi, deydi u. Unchalik qilmang deydi. Bizda bo'ron bo'lyapti deyapman-da. Porishlar nima deydi? Bizda buni qirov deydi. Bo'lsa ham haligi tan bermaydiganda bo'ladi-yu. Hali qo'qonliklar bitta kelib, bitta besot aytib beradi, Muhammad Karimov. Hali shamol mashinani ishga yopib ketyapti desa, bizda buni shabada deydi degandek. Forishliklar katta bitta konkursda forishliklar bir yoshgina yigitcha nima oldilar, birinchi o'rinni oldilar. Unga nima qilamiz endi desam, Urush Hamidovich sal narida turibdilar, rahmatli Majidov Urush Hamidovich adabiyot san'atga juda katta yordam berganlar. Mana siz hozir birinchi o'rinni olganga biz bitta kostyum birik shimi bilan va o'zingizga ikkita atlas qo'shib olasiz. Birinchi o'rinni bu bola oldi. Men bilan sizning nima aloqangiz bor? Nimaga ikkita? Bittasi o'zingizga, bittasi menga. Chunki hakamlar hay'atida o'tirganimiz uchun.
Açık aydılar ki, hatta kılıp. Farhat Aka. Yani biz gallar aldığım adamları, biz yani tağlı joyda, tağlı bildiğiniz bilirsiniz. Cüda bir konulu bir yeri var, sadda adamlar da. Bir mamamız, yani oval degen söz hem cüda bizden ana odan. Şu nuan kuyup geçsem, şunu yedi, iyiydi de şu kuyup, şu oval bulmasın de. Yani bir mamamız köçede kete etken eken, bizde koş nakışlar buladı. Duvarını görüp kaptı, bir duvar yatken eken. Şu oval bulmasın de yuvarttı. Bir hafta yatken ali kasal bo'lib doktorlar zo'r qolib qolganda shunaqa bir ali uvaldan qo'rqadigan sodda beg'ubor odamlar. Aynan shu odamlar. Tog'dan nariga o'tibdi. Bitta tog' endi qishloqda hech chiqa chiqmagan ekan. Tog'dan eshak bilan tog'ni nariga o'tib qarab turib, O'zbekistonimiz ham juda keng ekan deb. Hali qishloqni ko'rib. Rahmatli Sadullo hakim bir chiroyli she'r qilganda, bir jumurga solgan she'r, o'shani o'qib bersin. Erkaklar ve ayollar. Şaharga bu xos emas, biroq qishloqlarda odatiy bir hol. Erkak 3-4 qadam oldinroq orqaroqda yuradi ayol. Erkaklarga bu juda yoqib, biz zo'rda deb ko'krakka urar. Yo'talsak bas ayol boyoqish izimizda pildirab yurar. Ayollar der, bizda er erki, er emas, biz g'olib yuramiz. Bir imqoqib har qanday erni oldimizga solib yuramiz. Rahmat. Yaxshi, rahmat. Mana muhtaram aziz muxlislar, mana va'da qilganimizdek, mana bir ajoyib jamoa bilan eslashdik. Men o'zim maza qildim har gal shu Jizzaxdan o'tib qaytganimda, o'sha yerda yaxshi odamlar yashashini men bilaman, his qilganman. Bugun yana ular bilan ko'z-ko'zga qarab, ular bilan suhbatlashdim. Qolaversa, bugun o'sha Jizzax ahliga rahmat aytmoqchiman. Shu savon yo'llari uchun, mehmondorchiliklari uchun, mehrli ko'zlari uchun, o'sha odamlar Sharof Rashidovni unutmayotgani uchun, Hamid Olimjonni unutmayotgani uchun Nurali Qobilni qadrlayotgani uchun sizlarga rahmat, sizlarga sog' bo'linglar. Doim uylarda barakot bo'lsin. Sizlar mehmon kutishdan charchamanglar. Bizlar mehmon bo'lishdan charchamaylik va shu Jizzaxda fayz barakot doim bo'lsin. Yana ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Niyoz ota kalbasa mahsulotlari qariyb 30 yil xonadoningiz mehmoni. Bu yerdan yangi